Sof savdo internet-magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar, 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya sudlanuvchilarining 40%ini urushga yubormoqchi. Rossiya hukumati sudlanuvchilarining 40%ini Ukrainadagi urushga jalb qilishni rejalashtirmoqda. Bu haqida mamlakat mudofaa vazirligidagi manbalar, shuningdek jinoiy ishlar bo'yicha faoliyat yuritayotgan advokatlarga tayanib ma'lum bo'ldi. Nashrning yozishicha, shu vaqtgacha faqat tergov ostidagi va mahkumlar urushga yo'llangan edi, ammo sentyabr oxirida Davlat Dumasi sudlanuvchilarni urushga jalb qilishga ruxsat beruvchi qonun loyihasini tasdiqlagan. Garchi bu qonun hali prezident Vladimir Putin tomonidan imzolanmagan bo'lsa-da, sudlanuvchilarni urushga yuborishga tayyorgarlik allaqachon boshlangan. Advokatlarga ko'ra, har bir qamoqxonadan 100ga yaqin sudlanuvchini urushga yuborish rejalashtirilmoqda. Bu esa jami 20 ming kishiga teng bo'ladi. 2024 yil boshida Rossiya qamoqxonalarida jami 106 ming odam bo'lgan, ammo bu raqam tergov ostidagi shaxslarni ham o'z ichiga oladi. Shuningdek, qamoqxonalar ichidagi sharoitlarni og'irlashtirib, sudlanuvchilarni shartnoma imzolashiga undash holatlari ham kuzatilmoqda. Bu ikkinchi marta safarbarlik e'lon qilinishini oldini olish maqsadida amalga oshirilayotgan bo'lishi mumkinligini aytilmoqda. Qayd etilishicha, bu jarayon rasmiylar tomonidan belgilangan maqsad bo'lishi ham mumkin, ammo haqiqatdan ham qanday amalga oshirilishi haqida hali to'liq ma'lumotlar mavjud emas. Avvalroq Rossiya prezidenti Vladimir Putin qurolli shtat sonini 2 million kishiga oshirish haqidagi farmonni imzolagan edi.